2010 yılında ishlab chiqarilgan Nexia 2 Stanley rang dehqondan. 39 ga berdingizmi? 39 bo'ldi mana 39 ga bering. Bering aka. Nexia 2 qidirganlarga 2009 yılında ishlab chiqarilgan sosteniya zo'r bir tomchi kraska yo'q, hattoki buferlarda ham kraska yo'q ekan. Yangi yap yangi Damas qidirganlarga 16 ming yurgan 2019 ga 20 Damasimiz bor. Turibdi ekan bu. Yashirish hojati yo'q mana. Ko'rindi deb o'ylayman mana shu. Mashina bozori ochildi qadrli do'stlar. Namangan mashina bozoridamiz hozir. 14-iyun karantindan keyingi birinchi bozor bu. Ko'pchilik eshitmaganligini hisobiga uncha hozir xaridor juda ko'p emas. O'shaning hisobidan mashina ham ko'p emas. Narxlar tushib qolgan 400 300 400 dollar atrofida karantindan oldingi narxlarga qaraganda ozgina narxlar tushib qoldi. Avtoolam Azbek. Qanchaga ketyapti ki? 3800 ga 2006. Mana qarang do'stlar, hozir o'zi gapim tugamasdan bozorda narxi arzonlaganini ko'rib turibsizlar. Karantindan oldingi mashinalar hozir 300 400 dollar kamiga ketyapti. Chunki pul uzildi, pul qaytdi ko'pchilikdan. Buni to'g'ri tushunish kerak. Baraka bo'lyapti ichida. Hozir sizlarning barakani ham ko'rib turamiz. Baraka bo'lgandan keyin tashqarida ham bitta videoga olib qo'y deyishyapti tog'amiz. Menimcha bu yoq yo dehqonlar yo sotib oluvchilar. 38,5 berishdi. Xo'p. O'zlariga olishyapti ekan. Bor barakadan. Barakadancha xursand bo'ling. Bering aka, bering, bering. Voy, mingga olyapti ekanlar, aka. Mingga ham dehqon bo'lamiz. Bering. Yaxshi, yaxshi. Bering. Odamlarning fikrini olamiz. Nima deysizlar? 500 ming aka? 800 ming beradi. 500 ming shuncha ham men beraman. 500 ming qo'shib yuborish kerak. 500 ming. 39 ga baraka. Yo'q, ay 39 qilaman. Sav men boshqa pulim yo'q-ku. 2 marta 2 ming oldi. 500 ming beraman men. Ha. 38 ming. 200 mingdan beraman kredit. Yurgani qancha buni? Rostdan. 405 yurgan Nexia 1 38,5 mi 500 ham qo'shilyaptimi 38,5 Yana bitta qo'l tashlab yuboringlar Keling aka bozor qiziyapti endi Zichcha pichoq bilan bitib qolsa-da endi Keling savdo qilar hali bizga 1 million beradi 38 u 1 Bo'mar aka. Endi 1000 yilda o'tib qolaveradi. Mo'jalingizni so'rayapti. Yo'qmi endi? Mashlar degapiga da. Bering mana. 39. Biroz lazimmi so'ldilar. Ya ya mujal 15 ming so'm kam 39 bo'lyapti. 39 ga berdingizmi? 39 bo'ldi mana 39 ga bering. Bering aka. Nexia 2 qidirganlarga mokri asfalt. Seriozni rangdagisi. Men o'zimga bu rosa yoqadi mokri asfalt ranglar. Xo'p, gibrid motor, konditsionerlarimiz bor. Rasxot yo'q. Avtomobil rasxot, motor rasxot yo'q. Salonlari lyuks mana. Xo'p. Kraskani Krilo'da bor dedingiz xolos, a? Krilo'da kraska bor. Mana eshigini ochayapti bo'ldi. Ha, bo'ldi, o'sha sezilib ham turibdi ekan bu. Yashirish hojati yo'q, mana. Ko'rindi deb o'ylayman mana shu. Dog' bilan. Shu boshqa joyda yo'q. Qattiq udar kaltak unaqa narsasi yo'q. 100 tadagi temir balon probegi necha? 215. 215 ming yurgan mashina. Xo'p, endi narxiga kelamiz. Narxini nech pul dedik? Narxini 6,5 ming. Naqqa o'tib berasiz? O'tib beramiz. Kelishamiz. Kelishib beramiz. Jichcha-picha vaqt cho'zilib qolishi ham mumkin. 15. 4000 5000 puli bor odam bilan ham gaplashib ko'rasiz. Mana bemalol telefon qilib olasiz, mana telefon nomeringizni aytib olasiz endi. 551 90lik. 90lik 551 67 55 ga telefon qilib olasizlar. Xo'p, hozir 4000 nari beri pul bilan ishni bitirib olsa bo'ladi.
Kadri dostlar, 2010 yılda işlep çıkarılırken Nexia 2 Stanley öğrenin. Dehkondan. Dehkondan ozları bana hazır. Bozarda görüşüp kaldık. Alıp çıkışıptı. Probege kança bunu? 128 bin. Öziz bin gansız. Görüp durursun lan. Hop. Motor son sıran biliyor. Gibrit. Gibrit. Gibrit motor. Hop. Kraskaları kanak hake bunu. Petnosu var. Kalta giygen kırıp gitken joyti yok ha. Uda kalırsa maşını toza bende. Ben işin hakkı. Çakaları var. Balonlar yenge basıp konuştuk. Temur gaz balon üstelik. Üstelik temur gaz balon. Bu gibritler kança 300 aşık uğradı. 100 tane lan 300 aşık uğradı. Polunu zaprak kabulen. Maşinlerden halatını korup durursun lan. Narkını kança değil mi stoka? 5.5 bin. Nak sene genge çelişleri verasız ha. Karantinde hesabıdan. Bu da halası. Şimdi Ali turmi pulu varam tutmam sonra var orada. Onu size hava yapamıyorsunuz. Hop, 3000 pulu var deyilik. Ha? Körüp duruştu da hazır. 3000 dolar pulum var. Ha. Kogenli gelişip olsak 2 ay gaya uzak 3 ay gidi seçe. Yakşı adam bize birim. Yakşı adam bize. Ege tanış çıkıp olsa. Yakşı. Telefon numara izleti orası ki. 94'lik. 158. 27 57. Ge telefon kılı orası da dokumentte mi olma bu muydu ama? Yok yok. Bu oldu. Şortok sanatoryası ne? Yoğandan da geldi. Şimdi başvur joy. Vadiden bunu bilmese gerek ona kadar joydu. Haberi yok adamda özü bulması gerek. Şortok sanatoryası yoğanda. Şortok da maşinası geldi. Kobalt. Ak yılı ne edecek ya bunu? 16 ha? 2016 yılda işlep çıkarılıyor. Hop. Mekanik karupka. Pozisyon ne için? 2 euro. 2 euro. 2 euro mekanik karupka iken. Probege kaç ki bunu? 80 bin. 80 bin yürgen. Gaz ornatılgen. Salonla halatı. Zor. Temir balon 90 TL düşerdi bunge. 100 TL az yine kesiş gerek. Kraskaları kanak ka? Kraska ateşi bilen kirli de az yine çekildi bu. Baş tarafta. 10 tarafta. Orka yeşik bilen kirli oda az yine bu. Aha. Başı joyda az yine var. Hop, narxini qancha deyapsiz aka buni? 8.5 deyapsiz. 8.5. Demak, biraz 2016 yil 80 ming dedingiz probeg. 80 ming probeg bilan 8.5 ming deyapti, kamatir berishadi. Hop, xolasiz telefon nomer aytsangiz, qiziqqanda telefon qilishadi aka. 97-lik 465 48-88. O'zingizniki ham mashina. Qadr do'stlar, bemalol ko'rib turibsizlar. Qo'ng'iroq qilib, aka bilan gaplashib olishlaringiz mumkin. Nexia 2 qidirganlarga 2009 yilda ishlab chiqarilgan sostenya zo'r bir tomchi kraska yo'q, hattoki buferlarda ham kraska yo'q ekan. Motor Sonstran bilyora bular. Sonstran bilyor, o'sha ekonomik biz xalq suyadigan motordan bu. Umuman kraskasi yo'q. 90 100 tali temir balonlar qo'yib qo'yishgan. Mashinaning ichki holati sostenya zo'r. Hamma oynaylar knopka. Xo'p, bunda kondisioner yo'q ekan. Kondisioneri yo'q ekan. Nu, holatiga gap yo'q. Mashinani вообще cheki qilib qo'yishibdi. Xo'p, endi buni narxiga keladigan bo'lsa, karantinga o'tib beray desak, o'zi karantindan oldin 6800 bo'lardi bu. Hozir karantinda hisobiga 6000 qilib beramiz. RMG'ga o'tib berib qo'yasiz aka. Jichabicha variantini ham qilish o'rarkan Namangan viloyatidan bo'lsangiz agar 3000 4000 pul bilan ish bitirsa bo'ladi. 1-2 oyga, uzoq 3 oygacha bitirsa bo'ladi. Telefon nomer 97-lik kod bilan 250 45 14 ga telefon qilaverasizlar. Generalni davertsa ham o'ziga ham o'tkazib olib yuraveradi. Dokumentda muammo yo'q. Hozir mana nomerlar ham uje pulli bo'lib qolgan. 727-lar ham. Bunlar telefon qilaverasizlar. Nexia 2 so'raganlar, qidirganlar, oppoq 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Sonstran biliyor?
Gibrid Donus motor. Biri 6 ekan mana. Bugun birinchi video bozordagi birinchi biri 6 motorlisi. Faqat sons bilan tramblyor bilan gibrid olyapmiz-da. Biri 6 ish qozlari uchun. O, salonlar. Joyda kraska qanaqa endi aka unda? Kraska eshigida ozgina bor. Orqa eshigida bor. Mashi eski joyimi? Chaqa chuqqa. Ozgina. Xullas 100 ta temir baloni bor. Probegi necha dedik? 213 000. Probegi 213 000 yurgan. Motorda rasxod yo'q, avtorasxod narsalar yo'q, ha? Oladi, xullasam minib yuraveradi. Ishini qilib. Xullas. Ko'rib turibsizlar. Mashinaning holati zo'r, tik holatda. Dokumentda muammo bo'lmaydi, sразу bitib turadi. Generalni ham berish o'rar ekan. Xo'p. Narxini qancha deymiz buni? 5200. Naq sanasi kelishtirib berasiz-a? 3000 4000 pulli bor odam telefon qilib turib, bir oy, 2 oyda duvarsa-chi? Bo'laveradi bunisi ham. Tanish chiqib qolsa, yaxshiroq odam bo'lsa, kelishib qolsa bo'laveradi. Telefon nomeringizni aytib o'ring aka. 91lik. 340 80 80 81 ga telefon qilaverasizlar qadrli do'stlar. Ana do'stlar, yangi yap yangi Damas qidirganlarga 16 ming yurgan 2019 ga 20 Damasimiz bor. Kraska, praska umuman nimasi yo'q. Mashina zo'r holatda turibdi. Toychoq sakrashga tayyor bo'lib turibdi. Damas probeg 16 ming dedingiz, ha? 16 ming probeg bilan metan qo'yib qo'yilgan 65 tali. Salonlar umuman. Mashina yangiligi shundoq sezilib turibdi. Xo'p, 5000 4000 bilan ishni bitirsa bo'ladi. Narxini 7800 deyapti. Ozgina yo'l qo'yib berishar ekan variantiga. 5000 4000 pulingiz bo'lsa, qancha bo'lsa ham, misol uchun bersangiz, qolganini bir oy nari berishda berishga akada gaplashishar ekan. Telefon nomeringizni aytib o'ring akam. 98li 772 22 73 22 73 ga telefon qilaverasizlar. 7000 qancha dedingiz? 7800 tushib berishadi, kelishtirib berishadi karantinni hisobiga. Hozir hammada o'zi pul qochib qolgan. Pichcha-pichcha narx ham tashab qopti bozorlarda. Mana yangi yap yangi mashina. Qadir do'stlar, Damas 2015 yildi dedingiz-a? 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Kraska qanaqa? Tetnolari bor, lekin kaltaga kelib qaysir detalda kraska yo'q ekan. Salon ko'rinishi, probegimiz yolg'on bo'lmasa 84700. Xo'p, mashinaning holati zo'r. Dokument hech qanaqa muammo yo'q ekan, xolisa nomiga o'tkazib oladi. Sразу bitadi deyapti. Xolisa generalini davolansam qolib yurishi mumkin. Bu narxiga keladigan bo'lsak 6,5 ming deyapti. Kelishtirib berasiz. 6,5 mingdan kelishtirib berasizmi aka? Mashina chotka sostenda turibdi, zo'r holatiga gap yo'q. 65 talik gaz baloni bor. 84 ming probegi? 184 ming. Uzr. 184 ming probegi bilan. Xo'p, telefon nomeringiz? 93lik. 002. 002. 0718 ga telefon qilib, aka bilan gaplashib olsang mumkin. Xolisidan dokument qilib o'zining nomingizga o'tkazib olinglar, xolisan generalni ham qilib yursalaring bo'ladi. Variant so'ramasangiz qabul qilmaymiz. Variant bormi? Bank qilib beraverasizlar, ha? Ha, eshitdinglar muxlislar. Variantlarga akalar yurishar ekan. Mana Damas ishqibozlariga 2006 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobili, rangi oq. Probegi qancha ekan buni? Probegini bilmayman, qaramayman. Probeg qaralmaydi. Kraskasicha? Kraskasi 20% bor. 20% kraskasi bor ekan. Metan gaz balonlari o'rnatilgan bo'lishi kerak mana. Balonlarni almashtirib olar ekansizlar. Hop. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 40 million kamaytirib berasiz. Qancha atrofida telefon qilishsin? Kelishamiz, kelishtiraveramiz. Kelishtirib beraverasiz, ha? Hop, telefon nomeringiz necha ekan? 620 97. 97lik 620 02 81.
0281 ga telefon qilasizlar. Ha, u ham sizdan, ha? Bo'ldi, hozir davomini ham ko'rib ketasizlar, o'sha nomer. 620 0281 dedingizmi? O'sha bitta akaga tegishli ekan kelasi ham. 10. Dokumentda muammo bo'lmaydi, o'tkazib oladigan bo'lsa. Yili nechchi buni? 2004-yilda ishlab chiqarilgan emas. Buni ham prebegini bilmasliklari kerak. Hop, kraska qancha? Kraska. Polni kraska qilingan ekan. Savon, u yuk puk tashigan, odam tashigan mashina xullas narsa. Xizmat qiladigan. Buni balonlari yangi ekan. Bo'laveradi. Shunday olib minib ketgan bo'laveradigan balon. Hop. Endi narxini hozir gaplashamiz. Narxini qancha deymiz endi akam? 35 million kelishtirib beraman. Buni 35 kelishtirib berasiz. 35 million kelishtirib berishadi o'sha boshida aytgan nomerimiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Injektor motor bo'ladi bular. 2011-yilda ishlab chiqarilgan 07 Jiguli oppoq rangda injektor motor. Motor nechchi bo'ladi o'zi? 6. Injektor 6, motor. Mana. Xullas, mashina zo'r holatda turibdi. Ezilmagan. Kaltaga kraskasi. 30% kraska bor. Balonlari ham yaxshi, to'g'ri balon. Hop, metan 65 ta. 80 tali temir balon. Ovo mana kameralari bor, video registrator bor, oldi, orqa hammasi ishlaydi. Holat zo'r. Hop, endi akam buni narxini qancha deymiz? 3.5 ming deymiz. U bo'ladi, oxira bu. Ha, bozorda eng ozdan boshlash. 1500 kaltasi bo'lib qolsa, bir oy nari bittada 3.5 mingga telefon qilishsin-a. Telefon nomeringiz nechchi? 94-li 155 58 88 ga telefon qilaverasizlar 3.5 ming bir marta sanaganga 2011-yilda ishlab chiqarilgan 07 injektor motor. Do'stlar, Jiguli ishqbozlarga polni navorot qilingan 1989-yilda ishlab chiqarilgan Jiguli rangi choko mokremi qanaqa bu? Mokre. Mokre. Ha, mana motor qismi hamma chotka qilib qo'yishgan. Motorni 05 dedingiz-a? Sakalari. Kraska polni bo'lgan, lekin kaltagi yo'q deyshyapti. Metan 65 tami? Metan gaz balonlari bilan 65 tali. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak 2300 deyshyapti. Bulari bu. Aka, misol uchun 1.5 ni berib 700 ni bir oy uzog'i 2 oy desa bo'laveradimi? Yo, bitta da sanagan 2300 bor. Kelishaveramiz. Xullas, kelishsa bo'ladi. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Telefon nomeringiz nechchi? 90. 90-li? 597. 597. 14. 14, 14 ga telefon qilaverasiz.